Salom aziz tomoshabinlar, bugun men sizlarga ajoyib animelarni tanishtiraman. Agar siz anime sevuvchilar qatorida bo'lsangiz, bu ro'yxat siz uchun. Birinchi anime bu hikoya dunyomizga bir kutilmagan portal ochishi bilan boshlanadi. Portal orqali fantastik va xavfli olamlar ochiladi. Asosiy qahramonlarimiz harbiylar va sarguzashtni sevuvchilar. Ular yangi olamdagi sirlarni ochib, insoniyatni himoya qiladi. Agar siz harakat va strategiyani sevsangiz, bu anime sizga yoqadi degan umiddaman. Ikkinchi animemiz bu Solo Leveling. Bu anime sizni Hunters dunyosiga olib kiradi. Asosiy qahramon Sun Jin Wo past darajali Hunter sifatida boshlaydi, lekin vaqt o'tishi bilan u kuchli va mustaqil qahramonga aylanadi. Agar siz aksion va rivojlanishni yoqtirsangiz, bu anime siz uchun uzoq vaqt ekran oldida ushlab turadi degan umiddaman. Bu anime men uchun ham juda yaxshi animelardan biri bo'lgan. Va uchinchi animemiz Naruto. Bu anime ninja dunyosida do'stlik, jasorat va o'sish hikoyasini ko'rsatadi. Naruto Uzumaki kichik qishloqdan boshlaydi, ammo orzulari va mehnati orqali eng kuchli ninja bo'lish yo'lida harakat qiladi. Agar siz motivatsion va hissiy hikoyalarni sevsangiz, albatta bu animeni ko'rishni tavsiya qilaman. Va bizning 4-animemiz One Piece. Bu anime dengiz va sarguzashtga boy. Luffy va uning ekipaji eng buyuk xazina One Piece'ni topish uchun sayohat qiladi. Agar siz do'stlik, kulgu va ulkan sarguzashtni yoqtirsangiz, bu anime sizni o'ziga rom qiladi degan umiddaman. Bu animeni ko'rishni juda ham tavsiya qilgan bo'lardim. Shunday qilib aziz tomoshabinlar, bugun sizlarga ajoyib animelarni tanishtirdim. Agar siz bu animelarni hali ko'rmagan bo'lsangiz, albatta boshlang. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosishni unutmang. Kanalimiz rivoji uchun hammangizga tashakkur.